Kuniga 5,000 rubldan ko'p pul topishni xohlasizmi? Marshrutkaga ishga kirishni o'rgatamiz. Bu gaplar bilan aniq ishga kirasiz. Videoni oxirigacha ko'ring. Oxirida muhim savol bor. Boshlaylik. Vakansiya. Bosh ish o'rni. Я по поводу вакансии водителя. Haydovchilik bosh ish o'rni bo'yicha keldim. Водительское удостоверение. Права. Haydovchilik guvohnomasi. У меня есть права категории D. Menda D toifasidagi guvohnoma bor. Маршрут и график. Yo'nalish va ish tartibi. Какой график работы? 2 через 2. Ish tartibi qanaqa? 2 kun ish, 2 kun dami. Plan и выручка. Plan topshiriladigan pul va tushum. Какой ежедневный план? Kunlik plan qancha? Техническое состояние. Texnik holat. Машина в хорошем состоянии или нужен ремонт? Машина yaxshi holatdami yoki remont kerakmi? Suhbatdan oson o'tish uchun mana bu gaplarni yodlab oling. Какой у вас стаж вождения? Haydovchilik tajribangiz qancha? Suhbatda buni albatta so'rashadi. Мой стаж более 5 лет на автобусах. Tajribam avtobuslarda 5 yildan ortiq. Va nihoyat sirli savol professional haydovchilar uchun. Машина закреплена за мной или я буду менять ее? Mashina faqat meniki bo'ladimi yoki boshqalar ham haydaydimi? Shu savolni bersangiz, boshliq sizni mashinaga yaxshi qaraydi deb o'ylaydi va ishga oladi. Endi bemalol ishga kirsangiz bo'ladi. Videoni saqlab qoling va do'stlaringizga jo'nating. Omad, salomat bo'ling.